Alamur, assalamu alaikum aziz baxmalliklar 24 kanala obunachilari. Avvalambor sizlarga katta rahmat aytaman. Mana shu uyimning kredit foizlari grafigi. Juda ko'p paraxtalar boribdi. Mana shu uyim jami yig'ilib 157 milliondan iborat. Men 3 yilni foizga o'tkazgan bo'lsam, yana bu yerdagi foizlari asosiy qarzlardan tashqari foizlari juda ko'p. Sizlardan iltimos qilaman, mana shu uyimdan 12 million qarz olganman. 12 million qarz bo'lib qolganman. Shu qarzni to'lashda sizlardan yordam so'rayapman. Aziz opa-singillar, aka-ukalar, bobolar hamda mamolar. Mana shu qo'limdagi chek qog'oz boyagi 12 millionning yarmini to'lab keldim. 6 million yig'ildi. Avvalambor shu 6 million yig'ilgani uchun sizlarga katta rahmat. Yana endi 6 million yig'ilishiga iltimos sizlardan. Sababchi bo'lishlaringizni so'rayman. Mana shu orqamda turgan 4 bolam Hasan Husan yonlar, Hasan Husan yonlar. Hasani uncha yaxshi gapirmaydi. Uni birinchi maktabga lagobetga olib boryapman. Uni ham bir singlimiz lagobet oyliklarini, ya'ni yo'l kiralarimni to'lab beraman dedi. Shuning uchun bolamni olib boryapman. Borganimizga haftalar bo'lib qoldi. Mana shunday yaxshi zamonda ham gohida och bolalarim, gohida to'q. Mahallamizga bir necha marotaba murojaat qildim. Iltimos, mana shu kreditim bor, meni hech qayerda ishlamayman, to'rtta farzandim bor. Un bilan produktni olib kelgan dedim, lekin hali ham olib kelgani yo'q. Undan produktdan juda qiynalyapman. Tuman rahbarimiz Musa Turayev Anarboyevichga aytdim, u kishi hozir bo'shab ketgan, lekin bo'shamasdan oldin ham murojaat qilgandim, lekin hali ham uni natijasi bo'lgani yo'q. Biron joyda ishlay desam ishlolmayman. Sababi mana shu ko'zim zirinam past. Bu yil 23 yil uyun oyida operatsiya bo'ldim. 3 kilodan yuk, og'ir yuk ko'tarish mumkin bo'lmayapti. Shuning uchun sizlardan iltimos qilaman. Aziz o'zimizni baxmalliklar 24 obunachilari. Iltimos qilaman sizlardan. Mana shu 6 million yig'ilishiga bir sababchi inson bo'lingizlar. Mana shu to'rt bolam ertaga bir kunda voyaga yetib katta inson bo'lganlarida men ham qaytarishga yordam berishga harakat qilaman. Mendan qaytmasa Allohdan qaytsin. Mana shu to'langan 6 million chek qog'ozdagi to'langan pullarga kimdan-kim o'z hissalarini qo'shgan bo'lsa doimo bolalarim bilan duodaman, 5 vaqt namozlarimda. Iltimos, yordam beringizlar. Assalomu alaykum, baxmalliklar 24 kanal obunachilari. Mening ismim Orzubek, oiladagi katta farzandman. Biz uyimizdan 12 million qarz bo'lib qolganmiz, mana shu 6 million yig'ildi. Avvalambor sizlarga rahmat, mana shu 6 million yig'ilishda bizga yordam beringizlar, bir sababchi inson bo'lingizlar. Dadamni o'tganiga 2 yil bo'lyapti. Dadam biz bilan olib ketdik. Iltimos sizlardan yordam beringizlar.